الله،, الله لا اله الا الله بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا محمد الصادق الوعد الأمين اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العلم الحكيم اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وارنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وارنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه وادخلنا برحمتك في عبادك الصالحين واجعلنا ممن يستمعون القول فيتبعون احسنه bad assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallamning sahobalarini hayotini o'qib o'rganishlidagi navbatdagi darsimiz bugungi darsimiz zubayr ibul avvom roziyallohu anhu haqida zubayr ib avvom u kishini to'liq ismlari az zubayr ibnul avvom ibn quvaylit ibnul asad ibn abdul uzzo ibn qusay ibn kilab al qurashiy al asadiy abu abdulloh kuniyasi Zubayr ibn Avvam roziyallohu anhu rasululloh sallallohu alayhi vasallamning havorisi tiriligida jannati ekanligini xabarini eshitgan 10 ta sahobani biri umar ibn hattobni vafotidan keyingi ahli sho'ro bo'lgan 6 kishining biri Zubayr ibn Avvam roziyallohu anhu payg'ambarimizning ammasi sofiya bint Abdul Muttolibning o'g'li Zubayr ibn Avvam hijratdan 28 yil avval dunyoga keldi makkada abu bakr siddiq roziyallohu anhuni qo'lida iymonga kelganida 15 yoki 16 yoshda edi yosh yigit edi u kishi islomni qabul qilar ekan makkada avvalgi musulmonlarga yo'liqqan ge hamma aziyat mashaqqatlar u kishiga ge ham yo'liqdi u kishini ham qiynashdi xususan amakilari u kishini iymondan qaytarishlik uchun boylab qo'yib oyog'ini tagidan o't yoqib tutun bilan azob berdi lekin bu narsa u kishini iymondan qaytarmadi iymonida sobit qoldi u kishi habashistonga qilingan ikkala hijratda ham qatnashgan rasululloh sollallohu alayhi vasallam qatnashgan barcha g'azotlarda u zotni yonida bo'lgan birodarlar olloh aza vaa bandaga nima bergan bo'lsa shu narsani ollohni yo'lida sarf qilar ekan olloh bergan shu ne'matni zakotini ado qilibdi quvvatli kishi o'zini quvvatini haqni ro'yobga chiqarish uchun sarf qilsa quvvatini zakotini ado qilibdi hunarli odam o'zini hunarini odamlarga foydali bo'lgan ishga sarflasa hayriy ehsonini qilsa hunaridan demak hunarini zakotini ado qilibdi ya'ni hunari uni o'sadi ilmli kishi ilmini agar insonlarga yetkazishlikka haqni yetkazishlik yo'lida sarflaydigan bo'lsa ilmi ko'payadi ilm o'qiganlar juda yaxshi bilasizlar ilm o'qidingiz o'qisangiz ko'payadi ilmingiz agar tek qo'yib qo'ysangiz ozayib ketadi unutib ham yuborasiz tolib ilm o'zini vaqtini ilmga sarflasa demak o'zini vaqtini zakotini ado qilibdi kimga ki alloh taolo nima bergan bo'lsa shuni allohni yo'lida sarflashlig kerak bo'ladi v biz ularga rizq qilib bergan narsadan ular infoq ehson qiladilar zuber ib avom roziyallohu anhu ollohni yo'lida birinchi bo'lib qilichni yalang'ochlagan kishi edi uqud kunia rasululloh sallallohu alayhi vasallamni e oldida sobit turgan kishilardan edi zuber ibn al avomning farzandlaridan mashhuri abdulloh ibn zubayr ya'ni u kishini farzandlaridan Urva ibn zubayr Mus'ab ibn zubayr ibn al avom roziyallohu anhu abu bakr siddiqning qizi asmoga uylangan edi asmo bint abu bakrni katta farzandi abdulloh ibn zubayr madinada tug'ilgan birinchi o'g'il bola edi musulmonlar da orasida darslaridan ma'lum musulmonlarni madinaga hijrat qilib kelgan kunlaridan rasulullohni hijrat qilib kelgan kunidan boshlab to'rt oy o'tdi musulmonlarni orasida o'g'il farzand tug'ilmay qo'ydi tug'ilsa qiz bola tug'iladi agar o'g'il bola tug'ilsa o'lib qoladi shunda yahudiylar gap tarqatishdi biz musulmonlarni sehrlab tashladik bularda endi o'g'il farzand tug'ilmaydi umuman bular qirilib yo'q bo'lib ketadi asmobin abu bakr hijrat qilib kelganida madinaga homiladoradi keldida o'g'il tug'di abdulloh ibn zubay sahobalarning quvonchi cheksiz abdulloh ibn zubayrni ko'tarishib demonstratsiya qilishiordi ollohu akbar deb takbir aytib madina ko'chalarini aylantirib rasululloh sollallohu alayhi vasallamni oldiga olib kelishdi Bu kishining mana katta farzandi amirl momini umar hattob roziyallohu anhu ko'chada ketib borar ekan bir to'p o'ynayotgan yosh bolalar xalifani ko'rib haqqa qarab tirqirab qochib ketishdi faqat bitta bola turaredi endi nechaga kirgan endi o'n yashadi o'n ikki yashardi olloh biladi yosh bola xalifa bu bolani qo'rqib qochmaganligidan hayron bo'lib ey bola nimaga qochmaysan sen, sen dedi e, Amir al-Mumini dedi. jazoizdan qo'rqqani men gunohkor emasman bir xato ish qilganim yo'q zulmizdan qo'rqqani siz zolimemassiz dedi yo'l bo'lsa keng o'tib ketaverasiz ikkovimiz ham sig'amiz dedi kimni bolasisan dedin siyrat kitoblarda keltirilishicha ki, mana islomdagi darajasi ibn zuber islomdagi darajasi zuber roziyallohu anhu 4-chi yoki 5-chi bo'lib iymonga kelgan deyiladi allohu alam musulmonlar uchun qiyin bo'lgan mashaqqatli bo'lgan kunlarda iymon keltirgan bu kishilar birodarlar rasulullohga ki butun Quraysh dushman bo'lib turganida musulmonlarga ahvol juda og'ir bo'lib turgan paytda iymon keltirganlar albatta bularni qadr qiymati baland bo'ladi chunki payg'ambarimizni jinni desa ham kohin desa ham majnun desa ham shoir <laughs> desa ham hech kim hech narsa qilmaydi bunaqa holatda iymon keltirish faqat haqiqiy quvvat haqiqiy iymon egalarini ishi edi ammo odamlar keyin iymonga to'da to'da bo'lib kirib kelishdi makka fathidan keyin makka fathidan keyin islomni quvvatga kirgani zohir bo'ldi musulmonlarni qo'liga janglarda katta katta o'ljalar tushdi islomdan manfaat ko'rinib qolgandan keyin iymon keltirganlar bilan islom zaifligida iymon keltirganlarni albatta katta farqi bor o'rtasida olloh taolo aytadi qarang makka fathidan keyingilar bilan makka fathidan avvalgi mo'minlarni farqini olloh taolo aytadi sizlardan makka fath bo'lishidan ilgari infoq ehson qilgan va urushgan kishilar makka fathidan keyin infoq ihson qilgan va urushgan kishilar bilan barobar bo'lmas teng bo'lmaydi teng bo'lmaydi ulardan keyin infoq ihson qilgan va urushgan kishilardan ulug'roq martabadadirlar Avvalgilarning martabasi ulug' bo'ladi demak haqiqiy qahramonlik haqiqiy fidoilik haq zaif bo'lib turgan paytda unga ko'mak ko'rsatishda ko'rinadi birodarlar Alloh taolo payg'ambarlarini hammasini podshoh hammasini bir sultonlarga aylantirib qo'yishi mumkin edi agar payg'ambarlar podshoh bo'lib turib odamlarni haqqga chaqirganda odamlar itoat qilardi hammasi lekin hammasi qalbi haqqa moyil bo'lib payg'ambarni haq ekanligiga qalbi taskin topib turib ergashmas edi qo'rqqanidan edi. ammo alloh taolo payg'ambarlarni zaif nochor bo'lib turib da'vat qilishini xohladi toki iymon keltirganlar haq ekanligini ko'rib qalbi bilan taskin topib iymon keltirsin to'g'rida da'vatchini qo'lida domlani qo'lida haqqa chaqirayotgan kishini qo'lida hech qanday narsa yo'q puli yo'q mansabi yo'q seni bir o'tkazib qo'yadigan faqat haq u bilan senga dunyo tomonidan hech qanday foyda olmaydigan holatda ham iymon keltirib amalda bo'ldingmi albatta seni qadring manzilating boshqalardan farqli bo'ladi u zotning mavquflaridan namunalar allohni yo'lida birinchi bo'lib qilichni yalang'ochlagan zubayr ibn avom edi deydi Sayyid saidi musayyob kunlarni birida makkada ekan muhammad o'ldirildi degan ovozni eshitdi uyda edi shunday qilichini sug'urdida qinidan ko'chaga yugurib chiqdi rasululloh ro'parasidan kelib qoldilarda e zubar qayoqqa ketyapsiz nima bo'ldi sizga zubayr ib avom sizni o'ldirildi deb eshitdim dedi nima qilmoqchi edingiz allohi makka ahliga qarshi mana shu qilishim bilan qarshi turmoqchi bo'lgan edim dedi bitta o'zi albatta bu holat payg'ambarimizga bo'lgan muhabbatiga dalolat qiladi birodarlar Avvam roziyallohu anhu o'zini bir hovlisini 6000 ga sotdi aytishdiki arzon sotib qo'ydingiz kuydingiz deyishdi işte. arzon sotib qo'ydingiz aldandingiz vollohi aldanmadim hali ko'rasizlar aldanganim yo'q sizlar guvoh bo'linglar mana shu olti ming ollohni yo'lida infoqdedi nechi pulga aldab qo'yishgan bo'lsa qiyomatga o'tib ketdi ikkita odam bir pul ustida tolashib qolishdi falonchasi meniki falonchasi seniki dedi ikkinchisi yo'q falonchasi meniki falonchasi seniki dedi ikkalasi ham bir ikkinchisiga xo'p deb qo'ymayapti qanday <laughs> hal bo'ldi bu mushkula mushkula shunday hal bo'ldiki pulda hammasi Alloh yoida infoq qilinadigan bo'ldi shunda kimni haqqi qancha bo'lsa qiyomatga <laughs> shuncha o'tdi shunaqa yechim ham bor ekan qarang torashib qoldingiz Allohga o'tkazib yubordingiz ollohni oldiga borganda haqiqiy hisob bo'ladimi hech kimni haqqi hech kimga o'tib ketmaydimi ali ibn zayddan <laughs> menga zubayr ibn avomni ko'rgan kishi aytib berdi zubayrning ko'kragida nayzani uchi kamonning o'qizlaridan qolgan jarohatlar xuddi odamning ko'zidek irg'ib oldiga chiqib turar edi. jarohatni ko'pligidan ollohni yo'lidagi g'azotlarda qatnashgan mana shu sahobalarning jasadlari undagi jarohat izlari qiyomat kunida ularni foydasiga birodarlar guvohlik beradi endi yani jasadida masiyatdan fisqi fujuddan iz qolgan kishilarni bu asarlari izlari qanday guvohlik berar ekan albatta bu ikki toifaning farqi yani bor endi bizni jasadlarimiz nimaga guvohlik beradi qiyomat kunida Alloh yo'lida biror joyimiz shilinganmi Alloh shuni biror bir obtovda qolganmizmi yo bir, bir abedsiz qolib ketganmizmi zuber iaom aytar edi sizlardan qaysi biringiz solih amallardan bo'lgan hosilni o'ziga tayyorlay olish qo'lidan kelsa bas shunday qilsin siz bilan bizni Allohning huzuridagi martabamiz maqomimiz nimaga bog'liq qilib qo'ygan amallarimiz kim o'zini mana shu dunyoda qiyin og'ir hisob kısab bilan hisoblasa qiyomatda yengil hisob bilan hisob qilinadi kim dunyoda o'zini yengil hisob bilan hisoblasa qiyomat kunida og'ir hisob bilan hisob qilinadi Zubayr ibn Avvam roziyallohu anhu rasululloh sallallohu alayhi vasallam bilan doim birga bo'lib u zotdan ajramagan lekin shunday bo'lsa ham u zotdan ko'p hadis rivoyat qilinmagan ekan mana bilasizlar abu hurayra ibn masud oysha onamiz boshqa sahobalar payg'ambarimizdan juda ko'p hadislar rivoyat qilishgan nimaga Zubayr ibn Avvam ko'p hadis rivoyat qilmagan abdulloh ibn zubayr aytadi otamdan so'radim men abdulloh ibn masud va falonchi falonchalardan eshitganimdek sizni rasulullohning hadislarini gapirayotganingizni eshitmayman dedi ibn dedi. islomga kirganimdan buyon rasululloh sallallohu alayhi vasallamdan ajramadim lekin men rasulullohning la takdibu alayya alayya kadaba mutaammidan maqadahu minan yani nar degan hadisni eshitganman shuning uchun ko'p hadis aytmayman ma'nosi nima edi rasululloh aytganlar kim menga qasdan yolg'onni nisbat qilsa men aytmagan narsani payg'ambar aytdi desa o'zini joyini jahannami to'g'risidan tayyorlaversin deganni eshitgan shuning uchun ko'p aytmayman der lekin shunday bo'lsa ham ayrim hadislar u kishidan rivoyat qilingan shundan bittasini o'qiymiz ani zubayr roziyallohu anhu aniroziyallohu anhurasulullohi sollallohu alayhi vasallam xuddi siz bilan biz zamonimiz uchun aytilgan hadisga o'xshaydi aynin hozirgi davrga musulmonlar uchun aytilganda rasululloh aytdilar sizlarning ustingizga sizlardan avvalgi ummatlarning kasalligi keldi hasad va nafrat avvalgi ummatlar mana shu ikkita kasal bilan qirilib ketgan ekan biri biriga hasad qilgan biri ikkinchisini yomon ko'rgan gina kudrat bo'lgan nafrat bo'lgan hozirgi kunda musulmonlarimiz o'zini olib qaraydigan bo'lsangiz guruh guruhlarga bo'linib olib ha, jamoat jamoatga bo'linib olib bir ikkinchisini yaxshi ko'rmayotganligini ko'rasiz Zubayr zuber ib o'g'liga qilgan nasihati jamal kunida Zubayr zuber ibnavom o'zini o'g'liga vasiyat qilib aytdi o'g'lim agar bir narsadan ojizlik qilsang mavloyimdan so'ra hojamdan so'ra abdulloh roziyallohu anhu allohi nimani nazarda tutayotganingizni tushunmadim dedi mavloingiz kim Alloh dedi kishi iymoni kuchaygan sari Alloh bilan bo'lgan aloqasi birodarlar mustahkamlanib boradi to'g'ridan to'g'ri o'zidan so'raydigan bo'lib qoladi lekin odamlarni ko'pi tanish bilishiga suyanadi sabablarga suyanadi Bu bug'day chochib qo'ydim dorini vaqtida berdim suv bir buyil zo'r bo'ladi hosil deydi sababigala suyanadi lekin haqiqiy iymoni quvvatli bo'lgan mo'min Allohga suyanadi shuning uchun zakariyo alayhissalomchi robbisidan duo qilib so'rar ekan labini ham qimillatib qo'ymagan ekan. Iznada Eslang, parvardigoriga xufiyona duo iltijo qilgan edi. payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam aytganlar "Liyas'al ahadukum robbahu hajatahu kullaha." hatta yas'ala shis sizlardan biringiz o'zining hojatini robbisidan so'rasin hatto oyoq kiyimini ipi uzilib ketgan bo'lsa ham hatto mana shu narsa bo'lsa ham kichkina dema e, Allohdan kattaroq narsa so'ra potinkani o'zing ham ni dema chunki Alloh bermasa o'sha ipni ham ololmaysan abdulloh ibn zubayr aytardi ohdei otasini nasahatini eshitgan abdulloh Zubayr. qarzdan bo'lgan biron bir kulfatga kirib qolsam shunday der edim ey zubaerning mavlosi mening qarzimni uzgin bas robbim qarzimni uzar deydi kimni qarzi yo'q kimni haqqi yo'q kimni mushkulasi yo'q hammaniki bor ollohni o'zidan so'rashlik bir kerak birodarlar u kishining fazilatlaridan badr kunida zubeyr boshida sariq sallasi bor edi jabroil alayhissalom mana shu siymosida osmondan tushdi banu xurayza kunida rasululloh sollallohu alayhi vasallam zuberi avomga ota onam sizga fido bo'lsin dedi birodarlar sanoqli sahobalarga rasululloh bunaqa deganlar mana shu uhud kunida sadin aqosga aytganlar har kamonda o'qyotganda mushriklardan bittasini yetishaotganini ko'rib turib oting ey saad ota onam sizga fido bo'lsin deganedi saidin mabqos maqtanib yurar edi mana xuddi mana shu so'zni rasululloh zuberi ravomga ham aytganlar ota onam sizga fido bo'lsin badr kunida payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallamning qo'shinini o'ng tomonida turdi Rasulullohning sahobalaridan shu e, batol deb qo'yadi arab tilida geroylarni aytadigan bo'lsangiz ibn abdul muttolib zubayr ibn avvom ibn Amr, hamza roziyallohu anhu ibn hoii roziylohu anularni ko'ramiz bularni qilgan amallari ularni shunday bir ulug' martabaga manzilatga ko'tardi rasululloh sollallohu alayhi vasallam zubayr ibn avvomni meni havoriyim deb aytganlar havoriy degani eng yaxshi ko'rgan eng ishongan eng yaqin odami degani haybar kunida de, musulmonlar bilan yahudlarni qahramonlari o'rtasida juda ko'p muborazalar yakkama yakka olishuvlar bo'ldi musulmonlar hammasini yengishdi ana shu muborazalarni birida yosir ismli pahlavon o'rtaga chiqdi payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam unaqa uzun odamni ko'rmagandilar ko'rib turib besh ziro bormi degan ekanlar ikki yarim metrli odam bo'lgan kim menga qarshi chiqadi deganda musulmonlardan hech kim chiqmaydi ikki yarim metrli odam tasavvur qiling ustida temiri bor qo'lida qilichi bor qolqoni bor ikki yarim metr nechi kilo bo'ladi ikki yarim metrlik odam u paytda odam ikki yarim metr zuber men chiqaman shunda zuberibn avvomni onasi sofiya bin abdulmuttalih mana shunday qilib tarbiyalagan o'zi yurakli ayol bo'lgan Ya rasululloh bolamni o'ldirib qoymasmi qo'ymasmikin deganida inshaalloh bolangiz uni qatl qiladi dedi. bir soat olishib yengadi 2.5 yarim metrli odamni shunda payg'ambarimiz aytganlar xursand bo'lganlaridan nabiyin va havari, Zubayr ibn bo'lganlaridanhar bitta nabiyning havorisi bo'ladi meni havoriyim zubar ibni avvom deganlar bugun bugun zuberin avvom tirik qolishi kerak peshonaga yozilgan yozir o'lishi kerak bugun chiqsa ham chiqmasa ham bu o'lardi bu tirik qolar edi shuning uchun musulmon odam aytadi yozilgan bo'lsa qayoqqa qochay yozilmagan bo'lsa nimaga qo'rqay zuberibnl avvomning taqvosi biza bu kishini faqat jang maydonidagi qahramon deb bilamiz lekin bu tomonini ham eshitaylikda bizda ajoyibda bizda taqvodor degan odam nima deydi ibodatxon taqvodor desa faqat masjidga yuguradi faqat shakliga qaraydi boshqa tomoni yo'q u sport bilan shug'ullanmaydi tijorat bilan dunyo ishi bilan shug'ullanmaydi bir tomonlama или наоборот sport bilan shug'ullansa faqat sport ibodat bilan ishi yo'q bu sahobalar har tomonlama bo'lgan qaranglar odamlar zuberibn avvam ishonchli odam bo'lganligi uchun omonatlarni qo'yib turishar edi saqlab bering deb lekin zuberi ibn avom nima deb olar kan bu omonatlarni qarz deb olar ekan nima uchun agar omonat deb olsa zubeyr ibnul avomning aybisiz kuyib ketsa yo'q bo'lib ketsa o'g'ir o'lib ketsa omonatdor odamni aybisiz to'lanmaydi shariatda endi qarz deb olsa birov talofot yetsa to'lab berishligi kerak taqvosidan aezgarligidan shunday qilar ekan omonatlarni omonatda bo'lmas ekan nima der ekan qarzda bo'lar ekan qaytib kelib so'raganda omonatini qaytarib berar ekan u kishining zohidligi zohidlik nima dunyoni qalbingizda emas qo'lingizda bo'lishligi zohidlik dunyo matohi qalbingizda emas qo'lingizda bo'lishligi agar kishini dunyosi qalbiga joylashib qoladigan bo'lsa bu dunyosi kishini ollohdan to'sib qo'yadi Bu kishini hayotia bo'lgan mavfiflardan urvat ibn zubayr roziyallohu anhudan rivoyat qilinadi zubay bir ansoriy bilan tolashib qoldi qaysinisi suv bilan bog'ni birinchi sug'orib oladi payg'ambarimizni oldiga kelishdi xusumatlashib payg'ambarimiz aytdilar ey zubayr sug'orib olib so'ngra suvni qo'yib yuboring u ham sug'orsin dedilar shunda boyagi ansoriy qarab turib ammezi o'g'li bo'lganligi uchun da birinchi sug'orish kerak dedi Shunda payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam ranglari o'zgarib ketib g'azablanib sug'oring ey zubayr to suv devorga yetgunicha sug'oring yana ushlab qoling dedilar ya'ni payg'ambarni yani, chiqargan hukmiga norozi bo'lganligi uchun payg'ambarimiz bermasudi bunga shunda zubar aytadi menimcha dedi. ushbu oyat mana shu haqida nozil bo'lgan qaysi oyat "Fala va robbika la yu'minuna hatta fima shajara baynahum" yo'q robbing ila qasamki ular o'zlari orasida sodir bo'lgan kelishmovchilikka seni hakam qilmagunlaricha mu'min bo'lmaslar shariatda manaqa deyilgan desa ko'nmayapsizmi demak iymoningiz hali iymon bo'lgani yo'q hali iymoniniz komil bo'lgani yo'q u kishining vafoti bilasizlar bu ulug' qahramon mislsiz siz qahramonliklarni ko'rsatgan bu ulug' inson jang maydonida ochiq maydonda qatl qilinmagan Ali ibn abi tolib dastlarida de aytib o'tdik mana jamal va sifin ma'rakalari bo'lgan musulmonlar o'rtasida bo'lgan janglar bu tariximizni qora kunlari bir tomondan ibn abi Talib, ikkinchi tomondan oysha onamiz qo'shni bir biriga to'qnash keldi oysha onamizni qo'shinida zubar ib avon va talhatubaydullohlarbor edia ikkala taraf keldi urush bo'lmadi sulhga kelishdi tong otganda sulhga kelishiladi qo'shinlar birlashib ketadi ammo buni xohlamagan fitnachilar o'rtada fitnani qo'zigan tunda Ali ibn Abi Talib tomonga bir qismi hujum qildi yana bir qismi oysha onamizni qo'shiniga hujum hu hu qildi ikkala taraf ham bizga xiyonat qilishdi deb turib tunda bir ikkinchisiga hujum qildi musulmonlarni qoni to'kilishni boshladi zuberiham jang maydonida edi shunda ali ibn abi Talib roziyallohu anhu o'zi keldi ham deyiladi bir odamni yubordi ham deyiladi ikki xil rivoyat bor shunda zubayr ibn ibavom roziyallohu anhu ning oldiga e kelib aytildiki ey zubayr esingizdami bir kuni siz Rasulullohning oldida o'tirganingizda Ali ibn nabi tolib o'tib qoldi yoningizda. shunda uni ko'rib turib kuldingiz Ali ibn nabi tolibni ko'rib kuldingiz shunda rasululloh yaxshi ko'rasanmi qarindoshingni dedilar ha yaxshi ko'raman uni dedingiz shunda rasululloh sizga aytgan la anta lahu uni olloh uchun yaxshi ko'rasanmi vaallohi bir kun keladi sen unga qarshi zolim bo'lgan holingda urushasan degan edi dedi de, de. o'ttiz yil burun aytilgan hadisni ibn avomga eslatdi shunda zubar yodidan ko'tarilgandi bu hadis ha dedi dedida de, qilichini tushirib chiqib ketdi jang maydonidan esdan chiqarib qo'ygan edi o'zini quli bilan jang maydonidan tashqariga chiqdida de, saba deb nomlanadigan vodiyga ketdi yonida quli amr ibn jurmuz ismli kishi ular bilan birga ergashib chiqdi zuber unga qarab nimani xohlaysan dedi sizlar bilan birga chiqib ketishni xohlayman dedi zuber ibnn rabom ruxsat berdi yo'lda dam olish uchun to'xtashdi zuber ibnn ravom uxlayotganida amr ibn jurmuz to'satdan hujum qildi quli ulgurmadi himoya qilib zubayr ibn ramon qatl qildi ikkita qo'lida qilich bilan jang qila oldigan sahoba bo'lgan birov yenga olmagan bu kishini jang maydonida birov peshonasiga kela olmagan lekin shunday xiyonat bilan qatl qilindi amr ibn jurmuz bu ulug' sahobani qatl qilganidan keyin boshini tanasidan ajratib ali ibn abi tolibni chodiriga olib bordi endi uni nazarida ali ibn abi tolibni dushmanini qatl qildi endi ali katta mukofot berishligi kerak ali roziyallohu anhu bu vaqtda bo'layotgan ishdan hayron o'zini chodirida o'tirib duo qilayotgan edi yig'lab to'xtanglar to'xtanglar deb odam yuboradi lekin jang to'xtamayotgan edi amr ibn jurmuz xalifani chodirni oldiga kelib xabar qilinglar xalifaga men amr ibn jurmuzman amrimni ibn zuber boshi bilan qilichini olib keldim dedi ali ibn abi tolibga bu xabar xuddi chaqmoq kabi tushdi zuber qatl qilindimi qanday qilib qatl qilinadi xalifa soqchiga dedi ichkaridan turib rasululloh sollallohu alayhi vasallamning deganini eshitganman chiqib aytdedi ibn sofiyani qatl qilganga jahannam bashoratini ber degani amrimi jurmiz buni eshitib turib qatl bo'lishini bildida qochib ketdi zubar ibavomni qilichini alim Abi tolibni oldiga olib kirishdi u zot qilichni qo'liga olib o'pib turib aytdiki bu qilichni egasi dedi shu qilichi bilan rasulullohdan ko'p aziyatlarni daf qilar edi dedi buu sahoba jamal voqeasida o'ttiz oltinchi yil jumadul oyida oltmish olti yoki oltmish yetti yoshida shahid bo'ldi zubar ibn amon fitnani tark qilib unda qatnashmaslikka qaror qilib chiqib ketayotganda xiyonat bilan mana shunday qatl qilindi bu ulug' sahobiy ulu qahramon mubashir <laughs> bil janna islom tarixida ulug' qahramonliklar ko'rsatgan jang maydonida aqllarni lol qoldiradigan mislsiz fidoylik ko'rsatgan rasulullohning hamma janglarida u zot bilan birga qatnashgan islomga birinchi bo'lib kirgan shom va misrni fathida qatnashgan musulmonlarning buyuk sarkardalaridan bo'lgan bu buyuk inson rasulullohning havoliesi mana shunday qatl qilindi nima xulosa olamiz ukalar ali ibn abi Talibni kofirga chiqargan xavorijlar yoshlar edi qorilar edi taqvodorlar edi lekin ilmsiz edi ularni ko'zida ularni nazarida to'g'ri bo'lib ko'ringan ish ular uchun to'g'ri bo'lib ko'rindi lekin aslida botil edi ana ana shularda qilgan ishini kasofatiga mana shunday talqati ubaydulloh zubar ulug' sahobalar qatl qilindi fitnani qo'ziyotganlar Allohda la'natiga qoladigan odamlar bo'ladi dganlar <laughs> rasululloh fitna fitna o'zi uxlaydigan narsa bo'ladi tabiatida kimdir uyg'otadi ana shu fitnani uyg'otayotganga allohni la'nati bo'lsin deydi birodarlar olloh azia vajallar bu ulug' sahobalarni hayotini o'qib o'rganib ibrat olishikda hammamiz